O'sha barmog'ingizga qarablar sizning ijtimoiy pangusda yoki tabiiy pangusda siz ijtimoiy panga mos kelamsiz, tabiiy panga mos kelamsiz bilib. Endi o'ttir maktab o'quvchilarini ijtimoiy panga olib beraymi, tabiiy panga bu degandagi ota-onalar yoki o'qituvchilar yoki shu o'quvchilar o'zini dangsanmagan vaqtning o'zida o'shalardan foydalanib baqsanglarmi bo'ladi. Endi bu olqinimizni, besh barmog'imizni hargiz bo'shaqlashib bo'lmaydi. Tibobatda mash olqin qarab kasal ko'rdigan bu olqinning har bir pallari, ma'lum bir a'zo vakili qilgan ishlar bog'i buni bek bilib ketmayman. Ayol kishi homildor vaqtida navada bu ayol kishining badanidan erlik gormon ko'parak ajrilib chiqqan bo'lsa, homilaninki nomsiz barmog'i avval o'sib chiqadi. Navada bu ayol kishininki ayollik gormoni avval ko'parak ajrilib chiqqan bo'lsa, ko'rsatkich barmoq avval o'sib chiqadi. Endi o'zinglarning barmog'ini shunday qarab baqsanglar bo'ldi. Navada sizning nomsiz barmog'ingiz ko'rsatkich barmog'iga qaraganda uzunroq bo'lsa, tabiiy fan o'qishga bakarak mos kelsin. Navada ko'rsatkich barmog'ingiz nomsiz barmog'ingizdan uzunroq bo'lsa, demak siz menga o'xshash ijtimoiy fanga bakarak mos kelsiz degan gap. Unda bo'lsa meniki ishkingiz tang bo'lib qolsin. Unda bo'lsa siz boshliq bo'lishga, lingdovlik, rahbarlik iqtidoringiz bir qadar kuchli, boshliq bo'lsangiz bo'ladi degan gap. Endi bayam shu o'quvchilarning ijtimoiy fanga orish to'g'riliq gap qildim. Endi bu ma'lum bir usul. Lekin oldi bilan shu o'quvchining o'zi qaysi fanga bakarak pishiq, qaysi fanga bakarak qiziqadi, tabiiy fangami, ijtimoiy fangami. Shuni qarashimiz kerak. Ota-onalar bilan bo'lgan vaqtida o'qituvchidan masala so'rashimiz kerak. Shu bolaning o'qituvchilari biz ota-onalar qaraganda bakarak biladi buning javobini. Endi navada hamma jihatdan tanlashga amal yo'qib, zarbek boshqa ketganda anoniki menga usulni qo'llanib baqsanglarmi bo'ladi demakchi. Endi tabiiy fanga, ijtimoiy fanga dedi. Undaqda sizlardan so'rab baqay. Tabiiy fan degan nima? Ijtimoiy fan degan nima? Mo'shuning javobini bildiganlar bir piyonon qilib qo'yganlar. Keyingi sonda endi burundan tortib ijtimoiy fan, tabiiy fan deb angladi. Endi mo'shuning aniq bir o'lchamni kerak javobini men keyingi son sizlarga sunaman. Yoqtirgan do'stlar bo'yicha qo'lishni unutmanglar. Rahmat.